Buncha dardim bor deb dunyoga jar solasiz. Hatto bu yo'lda ko'z yosh to'kib, jajji yuragingizga ozor berasiz. Siz dard nimaligini qaydanam bilasiz? Ming dardi bilan o'lishin bilsa-da, to'shakka mixlanib shukur qilib yotganlar qancha? Ikki qo'li bo'lmasa ham dardli dardli qo'shiqlarga o'zlaricha raqsga tushib yurganlar qancha? Ko'zlari ko'rmasa-da bu yorug' olamni o'zlaricha ko'rib yurganlar qancha? Siz dard nimaligini qaydanam bilasiz? Ota onasini yo'qotganlar shukur qilib yo'lini davom etyapti. Chimildiqda ni sanamlar xiyonatni ko'rsa-da, yolg'ondan baxtliman deb kulib yashayapti. Ni insonlar bo'sh beshiklarni tebratib o'tyapti. Siz dard nimaligini qaydan